Assalomu Alaykum hurmatli kanalimiz a'zolari. Photoshop kursimizni 8-chi darsi, ya'ni Photoshopda qatlamlar bilan ishlash darsimizga xush kelibsizlar. Bugun sizlar bilan qatlam turlari, ularning bir-biridan farqi, maqsadi, vazifalari, kamchiliklari to'g'risida gaplashamiz. Qani boshladik. Birinchi qatlamimiz, demak, shakl qatlam. Shakl qatlam mana bu ko'rinishda bo'ladi, ya'ni qatlamni oldida mana bunday belgisi bo'ladi. Shu orqali ajratib olishimiz mumkin. Bu shakl qatlamligini. Shakl qatlam ingliz tilida shape layer deyiladi. Agar siz inglizcha kurslar ko'radigan bo'lsangiz, albatta shu so'z bilan ishlatiladi. Eslab qolishingizni maslahat beraman. Shape layer qanaqa yaratiladi? Chap tarafga e'tibor bersak, biz har xil o'ng tomonda bosamiz mishkani va har xil shaklga chiqadi. To'rtburchak, aylana, ko'pburchak, chiziq. Shu orqali biz yaratishimiz mumkin bo'ladi. Yana ikkinchi usuli bu pen tool, ya'ni P harfini bossak, mana bunaqa shakl yaratuvchi qurilmamiz ham bor. Bu haqida keyingi darslarimizda batafsil gaplashamiz, chunki bu Photoshopda eng muhim tool hisoblanadi. Xo'sh, shape layer nimasi bilan ajralib turadi? Nima farqi bor buni ko'ramiz. E'tibor bering, shape layer kattalashtiraman. E'tibor bering. Demak, sifati o'zgarmadi. O'sha sifat. Bu sifatini saqlab qoladi. Qancha kichiklashtirsak ham, kattalashtirsak ham sifati o'zgarmaydi. Qanday rangini o'zgartirishimiz mumkin? Rangini o'zgartirish uchun window bo'limiga kiramiz, properties tanlaymiz va mana bunday oyna paydo bo'ladi. Shu oyna orqali rangini o'zgartirsak bo'ladi. Yoki osonroq yo'li bu qatlam ustiga 2 marta bosamiz va mana panel paydo bo'ldi va OK tugmasini bossak, rangi o'zgarib qoladi. Xo'sh. Endi buni keling brush yordamida bo'yab ko'ramiz, ya'ni kistichka yordamida. B ni bosamiz. Brush tool tanlandi, lekin e'tibor bering. Mana bunaqa mumkin emas. Taqiq belgisi paydo bo'ldi. Nima uchun? Sabab nimada? Sabab bu qatlam turi vektor. Ya'ni vektor. Vektor degani bu qancha kattalashtirsak ham, kichiklashtirsak ham sifati yo'qolmaydi. Shu narsa vektor deyiladi. Yana e'tibor bering, agar bo'yamoqchi bo'lsam, this shape layer must be rasterized before processing. Rasterize the shape layer deb so'rayapti bizdan. Nima degani? Bu vektorni raster ko'rinishga o'tkazaymi deb Photoshop bizdan so'raydi. Shu joyda ikkinchi qatlam turiga o'tamiz, ya'ni raster ko'rinishdagi qatlam. Mana raster qatlam ingliz tilida raster layer deyiladi. Raster qatlam nima? Raster qatlam bu Photoshopda eng ajoyib qatlamlardan biri hisoblanadi. Yangi qatlam yaratib ko'rsangiz, mana Shift, Ctrl, N harfini bosib yangi qatlam yaratadigan bo'lsak, bu albatta raster ko'rinishda yangi qatlam yaratib beradi. Raster ko'rinishida qanday aniqlashimiz mumkin? Qatlam demak hech qanaqa belgisi bo'lmaydi. Shunda bo'sh bo'ladi. Bu rasterligini aniqlashtiradi. Demak, raster qatlamni agar kattalashtirsak, e'tibor bering. Xira, to'g'rimi? Demak, qancha kattalashtirsak, shuncha sifatini yo'qotadi rasterli qatlam. Keling brush yordamida bo'yab ko'ramiz. Demak, bo'yash mumkin. Istagancha ustida amal oshirsak bo'ladi va raster qatlamni demak ustun tomonlaridan biri. Buni ustida istagancha vazifa bajarishimiz mumkin. Brush tool yordamida ustidan bo'yashimiz, har xil turdagi demak bir vazifani bajarishimiz mumkin bo'ladi. Raster qatlam shunisi bilan ajralib turadi boshqa qatlamlardan. Keyingi qatlam bu smart obyekt. 3-qatlam mana. Smart obyekt nima? Bu aqlli obyekt hisoblanadi. Ya'ni ingliz tilida smart object. Aqlli qatlam bu aqlli obyekt. Kattalashtiramiz. Yana kattalashtiramiz. Bu sifatini o'zgartirmaydi. O'sha birinchi qanday sifatda bo'lsa, o'sha sifatni saqlab qoladi. U sifati yaxshilashmaydi ham, yomonlashmaydi ham. O'sha sifatni saqlab qoladi. Shuning uchun bu demak aqlli qatlam hisoblanadi. Agar keling buni brush tool yordamida bo'yab ko'ramiz. Demak, yana o'sha this smart object must be rasterized before processing. Ya'ni bu smart aqlli obyekt ham rasterli ko'rinishga o'tsagina buni o'zgartira olamiz, bo'lmasa o'zgartira olmaymiz. Ana shu tomonlari bor smart obyekt, aqlli obyektni. Endi aqlli obyekt nimasi yaxshi rasterlidan deydigan bo'lsangiz, rasterlikni demak kattalashtirib, kichiklashtirsak sifati o'zgaradi, smart obyektniki o'zgarmaydi.
smart obyektda o'zgarmaydi. Shunisi bilan ajralib turadi. Xo'sh, lekin smart obyektni rasterli ko'rinishga o'tkazishimiz mumkin. Buning uchun qatlamni tanlaymiz va mishkani o'ng tomonini bosib rasterize lawyer. Bir marta bosishimiz orqali mana e'tibor bering. Demak, obyekt rasterli ko'rinishga keldi. Shu orqali rasterli ko'rinishga o'tkazib. Keyingisi matn ko'rinishidagi qatlamlar, ya'ni text lawyer. Matn ko'rinishidagi qatlamlar o'z nomini esib turibdi. Bular matn ko'rinishida bo'ladi. T harfini bosamiz va istagan matnimizni yozamiz. Matn qatlam. Bu endi bizda yangi matn qatlam ochildi. Mana e'tibor bering, qatlamlar bo'limiga T harfi bilan belgilanadi. Xo'sh. Bu ham demak sifatini o'zgartirmaydi. Kattalashtirsak ham, kichiklashtirsak ham. Agar brush tool yordamida bo'yab ko'radigan bo'lsak, har doimgidek rasterli ko'rinishga o'tkazish so'raydi. Buni rangini qanday o'zgartiramiz degan savol tug'ilishi mumkin sizda. Rangini o'zgartirish uchun demak qatlamni tanlaymiz va window properties bo'yam kirdik. Xo'sh, mana e'tibor bering, boyagidan sal boshqacharoq panel hosil bo'ldi bizda. Bu panel nima? Bu panelda demak shrift turlari mana istagancha o'zgartirishingiz mumkin, katta kichikligi. Demak, rangi mana color. E'tibor bering. O'zgartirsak bo'laveradi. Istagancha. Ushbu matn qatlam edi. Keyingi qatlam bu adjustment qatlam, ya'ni adjustment lawyer. Adjustment lawyer nima? Bu demak filtr. Qanaqadir filtrlar degan bo'ladi Photoshopda, effektlar. Mana e'tibor bering, kichkina oq qora iniyani belgisi 2 marta bossak, mana bunda o'yinlar paydo bo'ladi. Vibrance and saturation. Ya'ni orqa fonga e'tibor berasiz. O'zgarishni sezishimiz mumkin. To'g'rimi? Endi savol tug'ilishi mumkin. Nega bu faqat orqa fonga ta'sir qiladi? Nimaga bu obyektlarga yoki masalan shape'larga ta'sir qilmayapti? Matnlarga ta'sir qilmayapti degan. Chunki adjustment lawyer har doim o'zidan pastdagi qatlamga ta'sir qiladi. O'zidan pastda faqat background bor. Agar adjustment qatlamni tepaga chiqaradigan bo'lsak, eng birinchiga bu demak effekt barcha obyektga ta'sir qiladi. E'tibor bering. Demak, hammasiga birdek ta'sir qiladi. Xo'sh, qatlamlar. Xo'sh, bugungi mavzumizda demak qatlam turlari, ularning vazifalari, bir-biridan farqi, nima uchun qatlamlar bizga kerak bo'ladi? Shu haqida gaplashdik. Keyingi darsimizda yana qatlamlarni biroz davom ettiramiz. Xo'sh, agar video yoqqan bo'lsa, like bosishni unutmang va kommentariyada agar savollaringiz bo'ladigan bo'lsa, mavzu bo'yicha yozib qoldiring. Albatta javob beramiz. Xayr, salomat bo'ling.